Assalomu alaykum choynakning qopqog'ining muxlislari. Bugun sizlar bilan Sherzod doimgidek. Choynakning qopqog'i. Mana ikkinchi qahramonimiz Samsung Galaxy Watch. Bo'laymi? Yo bo'lmayman. Assalomu alaykum paqapaq muxlislari. Sizlar bilan odat bo'lib qolganidek 3-chi marta Sherzod. Bugungi sonim ustida ancha-muncha bosh qotirdik, lekin bu holatda ham bizning sevimli muxlislarimiz, ya'ni siz bizga juda katta yordam berdingiz. O'tgan galgi sonda qoldirilgan kommentariylardan biriga e'tibor berdik, ya'ni smartwatchlar, aqlli soatlarni songa olib chiqing, bizning e'tiborimizga havola qiling degan maslahatga quloq soldik. Demak, bugungi qahramonlarimiz mana ular. Bir emas, ikki emas, 3 ta smartwatch. Qahramonimiz ham 3 xil moliyaviy turga mansub. Birinchisi Xiaomi Amazfit Pace, eng budget, ya'ni eng arzon hamyonbop smartwatch. Ikkinchisi Samsung Galaxy Watch, eng qimmat, ya'ni premium turdagi smartwatch. Uchinchisi Samsung Galaxy Watch Active, juda ham qimmat emas, juda ham arzon emas. U o'rta sinfga tegishli. Ular bilan birma-bir tanishib chiqamiz, lekin sizning e'tiboringizga to'g'ri nuqtai nazardan taqdim etish uchun birinchi bo'lib budget oilasiga mansub Xiaomi Amazfit Pace'dan boshlaymiz. Birinchi qahramonimiz bilan yaqindan tanishadigan bo'lsak, Amazfit Pace menga dizayn jihatidan juda ham yoqdi. Uning silikon tasmasi qo'lda juda ham qulay joylashgan. Asosiy displey 1.34 dyumdan iborat diagonalli transreflektor displeydan iborat. Bu displey nafaqat yorug'lik taratadi, balki o'zi yorug'likni ham qabul qilish xususiyatiga ega. Shu sababdan oftobda ham, qorong'ida ham displeyda doimo siferblat ko'rinib turadi va juda yaxshi ko'rinib turadi. Orqa qismining yon qismida damoy knopkasi joylashgan. Bu knopka ham displeyni o'chirib yoqish, ham devaysning o'zini o'chirib yoqish funksiyasini bajaradi. Orqa qismining tubida 4 ta quvvatlash kontaktlari joylashgan va albatta tomir urishini o'quvchi sensor. Materiallarga keladigan bo'lsak, bu fitness trekerimiz asosan silikon, plastik va shishadan ishlangan. Displeyimizni Corning Gorilla Glass, adashmasam 3-chi avlodi himoyalab turadi. Corning Gorilla Glass'ni ushlab turuvchi aylana esa keramikadan yasalgan. Pastki qism doimgidek plastik. Tasmaning yana bir jihati borki, unga e'tibor bermaslik mumkin emas. Orqa qismida u oranjovimidi, qizilmidi, qandaydir yorqin rangdan tashkil topgan va qo'lingizda taqilganida tasmaning mana bu darchalaridan ushbu qizil tasma ham ko'rinib turadi va bu dizaynga o'ziga xoslik bag'ishlaydi deb hisoblayman. Qo'lga joylashtirib ko'ramiz va sizga hozir smartwatchning ko'rinishini yaqindan ko'rsatamiz. Ko'rib turganingizdek, u anchagina baland, lekin tub qismi, ya'ni past qismi qora plastikdan ishlanganligi uchun bu narsani kompensatsiya qilish va ko'rsatish anchagina kam. Ko'rib turganingizdek, kamerada ham aynan hozirgi holatda siferblat ochiq holatida ham juda yaxshi ko'rinyapti. Bu soat asosan smartwatch, unda telefonda gaplashish yoki SMS'larga yoki Telegramdagi sobsheniyalarga javob berish mumkin emas, lekin sog'lig'ini kontrol qilish, sport bilan shug'ullanish va boshqa funksiyalar bo'yicha juda ham ilg'or fitness tracker deb hisoblayman. Unda hatto GPS datchiklari ham bor. Bu degani yugurish bilan shug'ullanadiganlar uchun bu juda qulay. Smartwatchni blokdan ochishingiz bilan ko'zingizga birinchi bo'lib asosiy ekranda siferblat ko'rinadi. Chapga swipe qiladigan bo'lsangiz, darrov siz sport bilan bog'liq bo'lgan bo'limga o'tasiz. Unda qanday sport turi bilan shug'ullanishingizni tanlab, sport turi bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatkichlarni doim kontrol qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar siferblatdan o'ngga swipe qiladigan bo'lsangiz, birinchi bo'lib sizga ob-havo widgeti ko'rinadi. Undan keyin shagomer, ya'ni qadamlaringizni o'lchovchi sensorning ko'rsatkichlari ko'rinadi. Keyin pulsingiz, ya'ni tomiringiz urishining ko'rsatkichlari. Keyingi bo'lib e'tiboringizga budilnik, undan keyin esa kompas, sekundomer, uyqingiz fazalarini o'lchab beruvchi datchik ko'rsatkichlari, sport bo'yicha aktivligingizni ko'rsatuvchi datchik. Mana GPS'ga ham yetib keldik. Aytgancha fitness trackerimizda GPS ham mavjud. Bu degani siz yugurish bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, albatta marshrutingizni va marshrutingiz uzunligini ham o'lchashingiz mumkin bo'ladi. Albatta musiqani boshqarish widgeti ham mavjud. Musiqani boshqarish widgetidan nimalarni qilsa bo'ladi? Smartwatchimizning doimiy xotirasi 4 GB bo'lib, 2.5 GB dan doimo foydalanishingiz mumkin. Bu degani 2.5 GB ga musiqa yozib,
yugurish, treniruvkalar vaqtida Bluetooth garniturida bemalol eshitishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, smartfoningizdagi musiqani ham aynan shu widget orqali boshqarish imkoni mavjud. Smartfonning displeyi yorqin emasligi, super AMOLED emasligi hisobiga uning joni uzoqqa yetadi, ya'ni batareyani 5 sutka va undan ortiqqa bemalol yetkazish mumkin bo'ladi. Yugurish, yurish, velosport va boshqa sport turlari bilan shug'ullanadiganlar uchun bu fitness tracker juda qo'l kelishiga ishonchim komil. O'zingiz tekshirib ko'ring. Fitness trackerimiz Amazfit Pace'ning qisqacha texnik xarakteristikalari haqida to'xtalib o'tamiz. 2 yadroli 1200 MHz chastotada ishlaydigan protsessor, uning yuragi hisoblanib 4 GB doimiy xotira va 512 MB operativ xotiraga ega. 280 mAh batareya uning ishlash davomiyligini 5 kundan 7 kungacha cho'zib berishi mumkin. Bundan tashqari, smartwatchimiz IP67 standarti bo'yicha namlikdan va suvdan himoyalangan. Bu degani taxminan 50 metrgacha u bilan sho'ng'ish mumkin bo'ladi. Men albatta bunday chuqurlikka o'zicha sho'ng'ish biladigan odamlarni tanimayman, lekin mumkin. Shuning o'zi Amazfit Pace'ning qisqagina tavsifi uchun yetarli deb hisoblaymiz. Oxirida eng qizig'ini, ya'ni Galaxy Watch'ni qoldiramiz. Hozir esa Samsung Galaxy Watch Active bilan tanishishni boshlaymiz. Mana ikkinchi qahramonimiz Samsung Galaxy Watch Active. Bu Samsung Galaxy Watchning kichik ukasi desa ham bo'ladi. Unda bezel yo'ligini hisobga olmasa, texnik xarakteristikalar deyarli bir xil. Uning yuragi Exynos 9110 2 yadroli protsessori bo'lib, doimiy xotira 4 GB tashkil etadi. Doimiy xotiradan bizga bor yo'g'i 2.5 GB ishlatish uchun ajratib berilgan. Qolganida operatsion tizim, boshqa widgetlar va rilajeniyalar o'tiradi. Operativ xotiraga keladigan bo'lsak, operativ xotira 753 MB tashkil etadi. Smartwatch yoki fitness tracker uchun buni juda zo'r ko'rsatkich deb hisoblasa bo'ladi. Batareyasi 236 mAh tashkil etadi. Ishlab chiqaruvchi bu batareya bilan 3 sutkagacha bemalol yurish mumkinligini va'da qilyapti. Lekin men 1 sutka ishlatib amin bo'ldimki, uning batareyasi taxminan 1 sutkadan 1.5 sutkagacha ishlatishingizga qarab yetib berishi mumkin. Bu aqlli soatimiz ham xuddi katta akasiga o'xshab, IP68 standarti bo'yicha namlik va changdan himoya qilingan. Bu degani 50 metrgacha bemalol uni taqib olgan holda sho'ng'ishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi qanday funksiyalar va widgetlar bilan ishlashimiz mumkinligini yaqindan ko'rib chiqamiz. Dizayn jihatidan ushbu gadjetimiz ham juda yoqimli, qop-qora tusda ishlangan. Orqa tarafida pulsni o'lchovchi sensor joylashgan. Quvvatlash kontaktsiz usul bilan amalga oshiriladi. Yon qismida ikkita tugmamiz bor. Biri o'chirib yoqish va Bixby tugmasi funksiyasini bajaradigan bo'lsa, biri ortga, ya'ni domoy funksiyasini bajaradi. Smartwatchimizning displeyining diagonali 1.2 dyumni tashkil etadi va u super AMOLED displey bo'lib, hozirda u Corning Gorilla Glass GX Plus shishasi ostida berkinib turibdi. Smartwatchning qolgan qismlari esa ko'rib turganingizdek plastikdan ishlangan. Xuddi shunday unga ham qo'shimcha tasma sotib olib, ularni o'zingiz qiynalmasdan almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi uning asosiy funksiyalariga o'tadigan bo'lsak. Smart soatimiz Tizen operatsion tizimi boshqaruvi ostida faoliyat olib boradi. U ham xuddi fitness tracker funksiyalarini to'liq bajaradi. Unda ham xuddi telefoningizda bo'layotgan qo'ng'iroqlar, Telegram va boshqa messenjerlar orqali kelayotgan sabshenyalar bo'yicha uvidamleniyalarni barchasini ko'rishingiz va ba'zilariga javob berishingiz ham mumkin bo'ladi. Buni ovoz orqali yoki klaviaturada sabshenyalarni terish orqali smartwatchdan to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirish mumkin. Xuddi shunday hayot faoliyatini nazorat qiluvchi puls, qadamlarni nazorat qiluvchi hamma widgetlar mavjud. Eng qizig'i, smartwatchdan screenshotlar amalga oshirish imkoni ham mavjud. Buning uchun o'chirib yoqish va Bixby funksiyasini bosamiz va unga swipe qilamiz. Shunda galereyada bemalol hozirgi qilgan screenshotimizni ko'rishimiz mumkin. Batareyaning deyarli har kuni quvvatlagich stansiyaga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Lekin yaxshi tarafi, batareya 2 soat atrofida tezgina to'lib oladi. Xuddi shunday, bu yerda ham turli sport turlari bo'yicha o'z ko'rsatkichlaringizni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Unda puls va nafas olishingiz templarini o'lchash yordamida organizmdagi stress natijalarini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir qo'limni ko'tarib turganim uchun va qo'l napryajonniy holatda bo'lgani uchun stress uruvini ko'rib turganingizdek baland, demak u qaltirashni ham hisobga oladi. Ob-havo widgeti mavjud, kalendar va qo'shimcha widgetlar mavjud. Eng menga yoqqan funksiyalardan biri, siz swipe qilayotganingizda, spiskning oxiriga kelganingizda, mana bunday holatda gadjet sizga vibratsiya orqali spisk tugaganini va orqaga qaytish kerakligini aytib turadi. Negadir Amazfit Pace'da
aynan shu funksiya mavjud emas. Xuddi Amazfit Pace kabi bunda GPS ham mavjud. Demak, yugurish uchun marshrut va yo'nalishning uzunligini bemalol ko'rish mumkin bo'ladi. Smartwatch telefoningizga ulanib olgandan keyin jurnalingiz, qo'ng'iroqlar jurnali va boshqa ko'rsatkichlarni bemalol kuzatib boradi. Bundan tashqari, raqamlarni ochib, ularga сообщение jo'natish, SMSni oddiy shablonlardan tanlashingiz mumkin yoki mana bunday ravishda ovoz orqali yoki klaviatura orqali terishingiz ham mumkin bo'ladi. Bixby rus tilidagi sobshenilarni bemalol tushunadi va tekstga aylantirib bera oladi. Ko'rib turganingizdek, Samsung Galaxy Watch Active juda ham qiziqarli devas, lekin siz ham, men ham kutayotgan asosiy moment bu Samsung Galaxy Watch. Samsung Galaxy Watchning ikki xil, eniga 42 mm va 46 mm ga teng bo'lgan variantlari mavjud. Bizning qo'limizda aynan 42 mm variant. Sababi bilakni ham ko'ryapsiz, unchalik qalin emas. Shunga yarasha variant tanlaganmiz. Ranglarga keladigan bo'lsak, uning pink gold, ya'ni rozovoy zolta rangi va qora rangi mavjud. 46 mm variantning metallik rangi ham bor. Texnik xarakteristikalari esa Samsung Galaxy Watch Active bundan oldingi qahramonimiz bilan deyarli bir xil. Faqatgina Samsung Galaxy Watch Active da 236 mAh soatli batareya bo'lgan bo'lsa, bu soatimizda 270 mAh soatli batareya joy olgan. Bu batareyaning hisobiga smartwatchimiz taxminan 3 sutkagacha ishlashi ishlab chiqaruvchi tomonidan va'da qilinyapti. Lekin aktiv tarzda ishlatilsa, bu smart soat ham uzoq borsa 1,5 sutka, 2 sutkaga yetishi mumkinligini tushunib yetdim. Protsessori xuddi oldingi qahramonimizdagi kabi Exynos 9110 2 yadroli protsessor, doimiy xotira 4 GB, undan 2,5 GB bizga ishlatish uchun ajratilgan, operativ xotira esa 753 MB ni tashkil etadi. Bu ham IP68 standarti bo'yicha namlik va changdan himoyalangan. Operatsion tizim ham bir xil. Aynan bu versiyamizning og'irligi 49 gramni tashkil etadi. Ishlab chiqaruvchi uni ko'proq fitness tracker emas, balki smart soat, ya'ni har kuni ishlatish uchun aksessuar sifatida pozitsioniravanie qiladi. U bilan yaqindan tanishishni boshlaymiz. Smart soatimizning tasmalari juda yoqimli silikondan ishlangan. Boya aytib o'tganimdek, korpus to'liq metaldan. 1.2 dyum diagonaliga ega bo'lgan Super AMOLED displeyimiz esa Corning Gorilla Glass GX Plus shishasi bilan himoyalangan. Shishaning ustidan bezel aylanasi joy olgan. Bu aylana bizda scroll g'ildiragi vazifasini bajaradi. Demak, sahifadan sahifaga listlash qilish uchun kerak bo'ladi. Yon qismida xuddi Galaxy Watch Active kabi uyga nazad knopkasi, o'chirib yoqish Bixby knopkasi funksiyasini bajaruvchi tugma joy olgan. Ikkinchi yon qismida dinamik, qolgani esa bo'mbo'sh. E'tibor bergan bo'lsangiz, Galaxy Watch Active bilan deyarli bir xil. Dasturiy ta'minot borasida ularni hech narsa ajratmaydi. Faqatgina bir-ikkita funksiyani hisobga olmasak, bu funksiyalarimiz nimadan iborat? Ikkita smartwatchning farqini telefonda so'zlashish mumkinligi, nomer terish va to'g'ridan-to'g'ri telefonga ulangan holatida aloqaga chiqish mumkinligini e'tiborga olishingizni so'rardim. Bundan tashqari, musiqa widgetida telefondagi musiqani boshqarishdan tashqari device'ning o'zining xotirasiga yozilgan musiqa treklarini ham tinglash mumkin bo'ladi. Buning uchun xohlasangiz o'rnatilgan dinamikdan foydalanasiz, xohlasangiz unga biron-bir Bluetooth garniturani ulashingiz mumkin bo'ladi. Agar telefoningiz uyda qolib ketadigan bo'lsa, bu yerda juda ham foydali funksiya mavjud. Unda Wi-Fi orqali smart soatni telefonga ulaysiz. Buning uchun smart soat ham, telefon ham qayerda bo'lishdan qat'i nazar Wi-Fi tarmog'iga ulangan bo'lishi shart va siz telefoningizga kelayotgan qo'ng'iroqlar va sobshenilarni to'g'ridan-to'g'ri smart soatda o'qishingiz va ularni qabul qilishingiz mumkin bo'ladi. Afsuski, telefondagi qo'ng'iroqlarga javob bera olmaysiz, lekin sizga kim qo'ng'iroq qilayotganini bilib turishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari smart soat avtomatik tarzda siz qanday sport turi bilan shug'ullanayotganingizni biladi, o'rganadi va o'sha sport turi bo'yicha ko'rsatkichlaringizni yozib boradi, sizni rag'batlantiradi. Molodets, ozgina qoldi. G'alaba oldinda deb doim rag'batlantirib turadi. Har kuni harakatlaringiz bo'yicha informatsiya berib turadi. Uyqungizni kontrol qiladi, qancha uxlaganingizni, uyquning tez o'tadigan fazasi qancha, sekin o'tadigan fazasi qanchaligini sizga bo'lib ko'rsatadi. Ob-havo bo'yicha to'liq ma'lumot mavjud. Bundan oldingi versiyamizda yo'q narsalardan biri u ham bo'lsa, barometr va altimetrning borligi. Demak, bu degani alpinistlar va tog'larda balandliklarga chiqishni yoqtiradiganlar uchun qo'shimcha imkoniyat mavjud. Sozlamalar juda keng, ularni o'zingiz uchun sozlash juda oson va tushunarli. Rus tilida bo'lgani uchun bo'lsa kerak, men hech narsaga qiynalganim yo'q.
Endi asosiy menga yoqqan jihatlardan biri bu smartwatchning. Albatta bu bezel, mana bu harakatlanayotgan aylana, u juda ham yoqimli. U boya aytib o'tgandek scroll g'ildiragi vazifasini bajaradi va taktil jihatdan juda ham yoqimli. Agar tsifrobotingizga strelkali soat qo'yadigan bo'lsangiz, quloqingizga yaqin olib kelsangiz, mexanik soatning ovozini eshitasiz. Bu ham menimcha juda yoqimli, kichkina jihat deb hisoblayman. Bugungi sonimiz qahramonlarini solishtirganimiz ham yo'q, ular orasida battle ham uyushtirganimiz yo'q. Shunchaki doimiy hamkorimiz Radius Mobile do'konining katalogida mavjud bo'lgan devaislarning ba'zi birlari bilan sizni yaqindan tanishtirish oldimizga maqsad qilib qo'ygan edik. Shu bilan bir qatorda doimiy hamkorimiz mana bu bejirim devaislarni bizga beminnat taqdim etgan Radius Mobile do'koniga minnatdorchilik bildirib qolaman. Ularning katalogi aynan bu devaislar bilan chegaralanib qolmaydi. U yerda juda tanlov keng. To'liq katalog bilan doimgidek videomizning tavsifida qo'yilgan ssilka orqali tanishishingiz mumkin bo'ladi. Radius Mobile ga keling, didingiz va hamyoningizga mos istalgan smartfon yoki devaislarni topishingiz aniq. Ha, aytgancha funksional masalasida. Agar biz qahramonlarimiz haqida qandaydir ma'lumotni o'tkazib yuborgan bo'lsak yoki qandaydir funksiyalarni aytib o'tmagan bo'lsak, albatta siz kommentariylarda buni qoldirishni unutmang. Chunki keyingi sonlarimizda xuddi shunday devaislarga murojaat qiladigan bo'lsak, qoldirib ketgan ma'lumotlarimizni to'liq berishga harakat qilamiz. Ular funksional darajasida ham, imkoniyatlar darajasida ham farq qiladi, lekin ularni ajratib turuvchi asosiy narsa bu albatta narx. Xiaomi Amazfit Pace 1,230,000 so'm tursa, ikkinchi o'rinda o'rtacha narx bilan 1,880,000 so'm narx bilan Samsung Galaxy Watch Active. 3-chi o'rin va eng qimmat, shaxsan menga eng yoqqan devais Samsung Galaxy Watch 2,308,000 so'm. Albatta, bu devais o'z narxiga arziydi deb hisoblayman. Xuddi Xiaomi va Galaxy Watch Active kabi ham har bittasining narxi o'zining funksionalligiga yarasha deb o'ylayman. Siz esa bu haqidagi, bu boradagi o'z fikringizni kommentariylarda qoldirishni unutmaysiz. Bu sonda sizlar uchun Sherzod mehnat qildi. Mehnatimga yarasha like bosasiz yoki dislike bosasiz va o'z fikringizni kommentariylarda qoldirasiz deb umid qilaman. Ketkizgan vaqtingiz uchun, bosgan likeingiz uchun va qoldirgan kommentariylaringiz uchun sizlarga oldindan minnatdorchilik bildiraman va paqa-paqning keyingi sonida ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Xayr, salomat bo'ling.